Bir, ikki, uch, ket. Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz a'zolari va jamiki internet tarmoqi a'zolari. Mana bugun Andijon viloyati Asaka shahrida Mo'day qishlog'ida mana bunday ko'rinishdagi chiroyli ishimizni yakunlab bitkazdik, xudo xohlasa. Xo'p, bu tunikamiz 0,37 tunika qalinligida bo'ldi. Hozirgi расход i hamma yo'g'i ichida 135 ming so'mdan tunika fondi kvadrati. Xo'p, tarnovlarimizni metri 60 ming so'mdan, trubalarimizni metri 45 ming so'mdan qilib bitkazdik, xudo xohlasa. Xo'p, bu ranglar мокрый глянцевый bo'ldi. Unaqa oqimiz ham master oqdan 0,37, unaqalari lentalari tilla rangdan bo'ldi. Juda go'zal holatda bo'lib bitdi. Bu объем imiz, xudo xohlasa, 100 kvadrat atrofida tunika ketdi. Общий расход i tarnov, truba hamma yo'g'i ichida 17 million so'mga bitdi. Qo'ldan kelgancha mana videolarni ko'ringlar, chiroyli qilib olyapmiz. Mana ko'cha shapkamiz kazirovcha chiqqan, buni ham chiroyli holatga keltirib, o'rtasiga ikki chekkasiga kisoy tushmasligini hisobiga o'rtaga lentani katta qilib berganmiz. Bu ham o'zgacha ko'rinishda turibdi. Karnizlarimizga lola gullardan qo'yib berdik chiroyli qilib. Qani, bo'ldimi? Ichkariga ketaveramiz hozir. Xo'p, dorizoxonaga uyda egasini puli yetmadi. Ketdik. Qani, bismillah. Akamiz ham ishlayapti. Mana bu yonboshdan ketaveramiz, boshda davom etaveramiz. Xo'p, burchaklari hamma yoqda olasiz chiroyli holatda. Mana bu taraf shapkamiz 1,10, bu yog'i 80. Xo'p, narigi tarafi 1 metr chiqqan shapkalarimiz. Nomerimiz описаниеda qo'ygizamiz 93 067 11 33. Raqamlarga WhatsApp, Telegram hamma yo'g'i bor. Xudo xohlasa. Mana go'zal holatda tunagan o'rnimiz bitdi.